Assalomu alaykum dostlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh, do'stlar. Ertalabdan kayfiyat beton, xudoga shukr. UFC 269 turnirini ko'rgan bo'lsanglar, prognozimiz o'xshadi. Xicha dedim. Charles Oliveira yorib qo'ydi. Tuf tuf ko'z emas. Endi ja hammasi o'xshagani yo'q, bittasi loy bo'ldi. Mayli, zarari yo'q. Kambag'alga shashlik ham ovqat deganlaridek mashnaqa bo'ladi. Endi qaranglar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda bundan qancha vaqt oldin desam bo'ladi. Hold Cash degan proyekt qani, loy proyekt. Qani avtomatik tarzda pul ishlab 1 oy oldin. Xuddi 1 oy oldin mana shu proyektni chiqargan edik va hozirda hisobimizda o'zi 33 Dogecoin yig'ildi. Sarmoyasiz avtomatik tarzda. Endi uni chiqarib olishimiz uchun chiqarib olib ko'ramiz. Withdraw bo'limiga o'tamiz va bu yerda Dogecoin tanlaymiz. Minimum chiqarib olish 30 Dogecoin, 5 Dogecoin komissiya olinar ekan. Dogecoin qayerda olamiz? Ataka desanglar, akala, bu yerda Dogecoin kashelyok mavjud. 3397 deymiz. Dogecoin kashelyogimiz manzilini yozamiz va send tugmasini bo'ldi. Yo 33 bo'lishi kerak, yo 34. Mayli 33 qilamiz. 5 Dogecoin o'zlari olib qoladi. Sallaga padarkashib bilsalaring bir request successfully deb qo'ydi. Endi xudo xohlasa, albatta jonimiz sog' bo'lsa, pul tushib kelishi bilan buni screenshotini albatta Telegram kanalimizda sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Telegram kanalimizga obuna bo'linglar va u yerda ham bir-biridan ajoyib bo'lgan yangiliklar chiqadi. E'tibor beringlar, proyekt haqida qisqacha tushuntirib o'taman. Bu saytdan ro'yxatdan o'tganimiz uchun bizga qanchadir GHS bonus tariqasida beradi. Biz o'sha GHSni ishga qo'yib, sarmoyasiz Tron, Bitcoin, Litecoin va Dogecoin ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Mana hozirgidek bizda 1 oy deganda, 1 oy deganda mashuncha 30 minimal summa yig'ildi. Chiqarib olishga keladigan bo'lsak, withdraw bo'limiga o'tamiz. Chiqarib olish tronda minimal summa 20 tronni tashkil etar ekan, komissiya olinmas ekan. Bitcoinda esa bu 5000 satoshi bo'lar ekan. 1000 satoshi komissiya olib qolinar ekan. Okay. Litecoinda esa minimal summa 0012 Litecoin'ni tashkil qilarkan. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar. Endi Dogecoin'da esa minimal summa 30 Dogecoin tashkil qiladi. Bu 1 oy deganda yig'ildi do'stlar. Shuning uchun hozir endi biz Litecoin yig'ib ko'ramiz bunda. Hozir mandagi bor 4900 GHS bor. O'shani Litecoin'ga ishga solamiz. 4902.8 update qilamiz. Redat mamin to'xtat boshda, keyin maminga o'tkazamiz. Update. Hop. O nima deydi? You're too fast deydi. Ataka juda ham tezlik bilan ish qilyapsiz. Bu bo'lmaydi, bu loy bo'ladi deyapti. Nega bu to'xtamayapti bu? Faqat bir marta qilsa bo'larmikan-a? Redat. Dan update deydi. Nima deyapti bu? Nimaga bu o'tkazib bo'lmayapti? 4937. 4937.8, to'g'rimi? GHS. Men mashinga qo'ymoqchiman ishga. You evil. Nima deydi? Shoptoli. Ваша доступная сумма хешируна мало. Пожалуйста, проверьте значит. Bir marta qilsa bo'lar ekan demak. Oxirigacha keyin ketar ekanda bu. Tushundim. 4937.8. Unda Dogecoin yig'averamiz. Mayli, necho, kambag'alga shashlik ham ovqat akala. Mana mashinaqa update'ga qilib qo'yamiz, bo'ldi. Ketdi. Endi zarar yo'q. Dogecoin bo'lsa, Dogecoin zarar yo'q. Redat qilsak hisobimizdagi summa anunga qo'shilar ekan. Tushundim. Men bu hishga qo'shilar ekan. Tushundim do'stlar. Shunaqa. Keyin bu yerda reference panel degan joyga kirsanglar, referalni silkangiz orqali sizlar
saytga odamlarni taklif qilib, taklif qilgan odamlaringiz uchun har bittasi uchun mana 5 GHz dan olasizlar. Birinchi urvindagilar. Ikkinchi urvindan 3 GHz, birinchi urvin, uchinchi urvindan 1 GHz dan. Общий manda mana 2677 ta referral bo'pti. Karl yo'g'i qoyili. Zo'r mana, ko'ryapsizlar. 4324 GHz berilgan menga. I общий yig'ilganda mana o'ziga urib, hozir shuncha yig'dik. Ashnaqa xohlovchilar bo'lsa kirib ro'yxatdan o'tib avtomatik tarzda ishlashga harakat qilishingiz mumkin. Bizdan hech narsa ketmaydi. Bu to'lasa ham, to'lamasa ham akalar, shu esingizdan chiqmasin. Chunki sarmoyasiz ishlayapmiz. Pul qo'ymayapmiz. Ko'ramiz, xudo xohlasa, menimcha to'lashish kerak. Pul tushib kelishi bilan boya aytganimdek Telegram kanalimizda screenshotini joylaymiz do'stlar. Hozirgi qisqacha rolikchamiz mana shundan iborat edi. Yuqoridagi proyekt to'g'risida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlaringiz bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr. Do'stlar, katta rahmat.